Azizlar, reyestrga tushib qolyapsiz. Yechim bormi? Assalomu alaykum. Biz shu musofirchilikda shuncha yildan beri yurib, turli xil миграционный вопрос larda o'zimizni hal qilib va orasida yurganimiz uchun sizga tekin лайфхак larni va nimadan nima kelganlarini tushuntirishga harakat qilamiz turli xil videolarimizda. Endi bugungi mavzumiz reyestr bo'ladigan bo'lsa, reyestrni hammamiz bilamiz nimaligini. Men o'zim o'ylaymanki, gunohkorlar dori deb o'zimcha nom qo'yaman. Gunohkorlar doriga begunohlar ham tushishi mumkin. Xullas, reyestrga tushib qoldingiz. Nima qilish kerak? Asli boshidan kelish kerak. Aslida biz bugungi kunimizni emas, o'tgan kunlarimizni ham sarhisob qilishimiz kerak. Qanday bo'ladi? Siz hozir hozirgi ayni damda patentingiz bor, registratsiyangiz bor, трудовой ingiz, hamma narsangiz borda, lekin siz reyestrga tushib qoldingiz. Lekin bitta avvaliga olib qaraydigan bo'lsak, o'tgan yil, undan oldingi yil, oxirgi 3 yilda sizning registratsiyasiz yurgan yoki трудовой договор siz yurgan yoki уведомления siz, трудовой договор bo'lsa ham уведомления ni bergan, bermagan yoki bo'lmasa siz уведомление, трудовой договор ingiz bor, patent to'lagansiz, lekin ishxona уведомления ni ishga oldim deb topshirmagan bo'lsa, нелегал holatda yurgan bo'lsangiz, internet сбой lari bo'lyapti, saytlarning bir xil ishlamasligi oqibatida siz kirdi-chiqdi qilib bemalol registratsiya bazada chiqib, original patent olib yashayotgan bo'lishingiz ham mumkin. Lekin o'tmishda oxirgi 2 yil, 3 yilda va eng so'nggi oxirgi 1 yilda siz shunday o'zingiz bilasiz, juda ko'pchiligi biladi. Shunday qonuniy o'zingiz jinoyat qilgan bo'lsangiz, endi административный bunaqa jinoyat deganda og'ir emas u. Hujjatingizni to'laqonli qilmaganingiz oqibatida reyestrga tushgan bo'lasiz. Va aksar odamlar, mana nechta миграционный forumlarda o'qisam yoki yuristlarni taglarida, обсуждения larda, kommentariyalarda, YouTube'da, Instagram, VKda o'qisam, o'sha mashhur yuristlarning ham juda ko'pchilikning tushgani sababi, men shuncha paytdan beri patentda yurgan edim, deydi. Lekin досконально o'qisangiz, o'zi faqat pul to'laganini patentda yurgan edim deb o'ylaydi, bo'ldi. Ya'ni официально yurgani ham bazada chiqsa bo'ldi deb. Bu o'tmish o'tib ketdi. Oxirgi 2 yilda juda qattiq трудовой договор larni va уведомления larni tekshiryapti, bilyapsizlar. Oydan tushgan yo'qmiz. Endi трудовой договор ingiz oldin bo'lmay, patent to'lagan bo'lsangiz ham, o'tgan yili misol, patent to'lagan bo'lsangiz ham нелегал likka reyestrga tushdingizmi, siz 2 oy o'sha трудовой договор bermay, 2 oy o'tib ketgandan keyin to'lab yuraverganingiz, bazada nima registratsiya chiqqani, bu sizga haqqoniy yurganingiz degani emas. Bu sizni нелегал yurganingiz degani. Chunki siz уведомление topshirmadingiz yoki bo'lmasa трудовой договор topshirmadingiz. Hech bo'lmasa anavi бесплатный граждан lar bilan, Rossiya граждан lari bilan qiladigan tekinidan qilib topshirmadingiz. Usuli juda ko'p. Men unga alohida videolar qilganman. Ammo siz qo'lingizda chekingiz bilan, registratsiyangiz bilan men haqman deb turyapsizda va reyestrga tushganingizdan keyin borib жалоба qilyapsiz. Жалоба qilish natijasida sizni yana qaytadan ustingizga hozirgi нынешний turgan paytingiz ham нелегал bo'lib qolgan bo'lsa, ya'ni трудовой o'tib ketgan yoki kirdi chiqdi qilgansiz, hali patent bermayapti. Patentni topshirib qo'ygansiz, patent bermayapti yoki аннулировать deb jo'natib yubordi. Qo'lingizga 3 kunda chiqib ketdi, 3 kunda oshib ketdi. Shunaqalar juda ko'p. Hozir siz нелегал bo'lib turgan bo'lsangiz ham, ustingizga yana kerak bo'lsa qo'shib, sizda ikkita, uchta nima bilan badarg'a qilib yuboradi, ya'ni deport qilib yuborishi mumkin. Shuning uchun, azizlar, миграционный ga borishdan avval, Saxarovaga yoki qishloqlaringizdagi миграционный ga borishingizdan avval siz o'zingizni точно tushuning. Avvalda siz, yana qaytaraman, buni odamlar bitta narsa qaytaraverar ekansiz deydi, chunki тщательно qaytarish kerak. Трудовой договор ingiz bo'lmagan bo'lsa, уведомление siz tarafdan yoki хозяин tarafdan yoki ishxona tarafdan bo'lmagan bo'lsa, няня bo'lsangiz ham ish beruvchi bo'lishi kerak nimada? Трудовой договор da. Qarabsizki, Registratsiyasi фальшивка si bo'lgan bo'lsa, уплата налог, уплата patentni bir kunga bo'lsa ham kechiktirgan joyingiz bo'lsa, sizga reyestrdan chiqish qiyin bo'ladi va aksar paytda chiqarmaydi. Reyestrga o'sha holatlarning hammasini qilgan taqdiringizdagina tushib qolsangiz, nogahon o'shandagina isbotlashingiz mumkin. Reyestrga ham просто так ka tushirmaydi. 90% odamlar o'zining aybi bilan, 99% kerak bo'lsa odamlar o'zining aybi bilan tushadi. Va u aybini tan olgisi kelmaydi ko'pchilik. Ko'ringlar, o'zlaringiz bilinglar. Qaysidir hujjatingiz не то. Nima uchun не то? Посредник lar bo'laveradi degan. Rossiyaga birinchi kelib qo'yganlar, sizni oshnangiz, jo'rangiz, boyagi balay battor internet bo'laveradi degan. O'zidan chala YouTube yasab olgan, haligi bloger yasab olganlar bo'laveradi degan. Shuning uchun siz ham bo'laveradi deb to'lagan patentingizni yurib yashayvergansiz. Aslida esa 2 yildan beri hamma narsangizni to'liq qilgan taqdiringizdagina siz legal yurgan bo'lasiz. Tushunyapsizmi? Reyestrga agar asosli tushsangiz chiqarmaydi. Siz 1 yilga аннулировать berildimi, patentingiz bermadi sizga, sizga aytyapti. 1 yildan keyin olasan dedimi, siz 1 yildan keyingi ochiraman, qochiraman demay chiqib ketish shart. Eng oson, eng arzon yo'li shu. Chunki shu sizning mana shu haligi hissiyotingizdan foydalanayotgan мошенник yuristlar, мошенник advokatlar o'zidan yasab olgan, tagi yo'q, tugi yo'q. Sizdan 40 ming, 50 ming, mana ko'ryapmiz, 70 ming pullaringizni olib, uni ham ochirmay, o'zlari qochib qolib yuribdi. Shuning uchun 10-15 mingga biletni olib, eng yaxshisi ketish kerak. Bu yakka yurgan odamlarga tegishli. Endi isbotlab berish jarayoni juda qiyin. O'zlaridan advokat yasayotganlar bitta yarimtasini isbotlayotgani ularning железно доказательство si bo'lgani uchun, nogahon tushib qolgani uchun chiqyapti. Hamma emas. Sizning orqangizdagi qilingan шустер lik ishlaringizni o'zingiz bilasiz. O'zingizdan boshqa ko'p hech kim bilmaydi. Yoki bo'lmasa yana bitta odam tushdi, yaqinda reyestrga tushgan, izlab chiqsa 5 yil, 6 yildan beri hamma yog'i официально yurgan, 8-10 yil avval deporti bo'lgan. Deporti shu сбой saytlar asosida haligi qilmay, to'lmay kirib kelgan. Ana Belarus orqali kirib kelgan, balay-battar joylar bo'lgan, bo'lgan. O'sha paytlarda kirib kelib, официальный registratsiya qilib, ana Putin как раз ruxsat berdi, legallashtirdi, boshqa dedi. Lekin uning deporti аннулировать qilinmagan ekan. Tushunyapsizmi? Oxirigacha bormagan. Ya'ni qilingan, qilib bergan advokatga ham oxirigacha aytmagan. Masalan, shaxsan bizga ham u hammani запрет ga tushib, hozir ketyapti, reyestrga tushib. Shaxsan bizga ham личка ga yozadiganlar bor, aka mana shunaqa, shunaqa, shunaqa dokumentlarim bor deydi. A bitta qadam orqasini so'rasangiz, unaqa narsam yo'q edi deydi. A bo'ldi, tushgansiz. 6 oydan 3 yilgacha sizga запрет urgan bo'lishi mumkin, выдворение qilgan bo'lishi mumkin. Nima dedi o'zi desangiz, 1 yil kirmaysan deb aytdi. A shu 1 yil kirmaysan dedi. Bo'ldi, 5 ming, 10 ming birovga bermay, shunday ketingda 1 yildan keyin keling desangiz, yo menga 70 mingga qilib beraman dedi deb aldanayotgan odamlar bor. Keyin aldanganini yozadi. Xafa bo'lasiz. Chunki sizga o'zi aytib turibdi. Studentlar tushayotganlar bor. Studentlar. U har biriga bittadan qarayapmiz. Studentlar tushayotganlar, yangi studentlar tushyapti ayniqsa. Ular esa kechagina без документ yurgan edi. O'qishga kirgizayotganlar bizga o'qishga kirsalaringiz legallashib olasiz deb mana shunday lag'mon ilgan. Ular haqiqatdan legallashtirib berganday ko'ringan, original hamma yog'ini qilib berdi, boshqa qildi, boshqa qildi deganday qildi. Ammo uning o'tmishida просрочка si bor edi, patent to'lamagani bor edi, договор i, уведомление si, boyagi mashmashasi bor edi. Ularga ham reyestrga tushdi. Tushundingizmi? Kompyuter hozirgi turganingizda legalmisiz, nelegalmisiz uga qaramaydi. Oxirgi 3 yilingizdagi, oxirgi 5 yilingizda yopilmay qolgan nimangiz bormi? Deportingiz, mana выдворение ngiz bo'ladi-ku, chegarani buzib kirganingiz, boshqa boshqangiz. O'shalaringiz bormi? O'shalarga qaraydi. U narsalarni ko'pchilik aytmaydi. Chunki уже siz tushunib yetasizki, a men 3 yil avval, 2 yil avval o'zimning shtrafim bor edi yoki to'lamagan edim yoki выдворение bor edi deb o'zingiz bilganingiz uchun yuristlar U yeringizni so'ramay пропускать qiladi. Bugungi kuningizni so'raydi, legalmisan, ochib beraman deydi. Pulingizni oladi, boradi, yo'q bo'lib ketadi shu bilan. Aksarida aldab yuboradi. Ayollarimizni juda ko'p aldayapti. Juda ko'p ayollarimiz aldab ketyapti. Mana ko'pchiligini ko'rsangiz, ochib beraman deganda 30 mingga uxladim, 20 mingga uxladim deydi. Noinsoflar shunaqa darajada pastkashlar. Bu yana bir studentlar tarafidan bo'layotgan narsa. Endi eng nimasi, farzandlari bilan shu yerda yurganlar, reyestrga tushib qolayotganlar. Ular hamma hujjatni qilgan. Shunda ham reyestrga tushib qolyapti. Sababi farzandining 6 yoshdan oshganda 1 yillik meditsinasini o'tmagan bo'lishi mumkin. Bir 6 yoshdan o'tgandan keyin daktiloskopiyasini topshirmagan bo'lishi mumkin. Yoki endi kelgan bo'lsa, 3 oyning ichida daktiloskopiya отпечатка пальца ni topshirmagan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Yoki bo'lmasa farzandiga juda ko'pchiligi bor, registratsiya qilmagan. 1 oylik meni bolam nima qilibdi deydi. Sening bolang, sizning bolangiz иностранный гражданин hisoblanadi va unga albatta registratsiya qilish kerak. Ya'ni Aminadan tashqari, Moskvada yurgandan tashqari, boshqa oblastlarda. Demak, qilishi shart. Ota-onasi трудовой договор bilan уведомление bilan официально ishlayotgan bo'lsa ham, farzandi o'shanaqa joylarda, nyuans joylarda tushib qolgani bo'lsa yoki 14 yoshdan tepasida narkologический va tuberkulyozga topshirish kerak, nima? Analiz topshirish kerak. Hamma el qatori topshiramiz kattalar. O'shalar topshirilmadimi? Bo'laveradi dedimi? O'shalarning orqasidan hech kim sizga уведомлять qilmaydi, agar tanishingiz bo'lmasa. Ota-onasiga ta'sir qilib, ota-onasini ham выдворение, oilaviy выдворение qilishga olib keladi. Mana nima uchun deputatlar aytyapti, oilaviy farzandini nima qilsa, farzandi orqasidan ota-onasini ham qo'shib yuboraylik deyapti. Yangi qonun ishlab chiqaryapti. Hozir uni agar соглашение qilsa hamma deputatlar, farzandlar maktabga bormagani uchun shu yerda yurganlar, farzandlar yurganlar, иностранный граждан larning 3 mingdan 5 minggacha shtraf qo'yaylik deyapti, maktabga bormagani uchun. Agar spravkasi bo'lmasa. Minglagan haqiqatdan migrantlarning bolalari maktabga bormayapti. Числиться qiladi, bu maktabdan u maktabga o'tadi, qishloqdan shaharga, shahardan boshqa shaharga o'tadi. Endi men ularni tushunaman migrant sifatida, lekin qonun sifatida hech qayerda числиться qilmaydi. Tushunyapsizmi? O'shalarni shtraf bolalariga qo'ysa, bilasizlar, kim uga опекун bo'lsa, onasi yo otasi tortib ketadi, bir-birini tortib ketdi xolos. Shuning uchun azizlar, meni maydalab tushuntiraman har doim, vaqtlarimiz ko'p ketadi. Hamma aslida 5 million migrant bo'lsa, 5 million migrantning 60-70 foizi nima tushish sharoiti har xil hisoblanadi. Hammangizga идентичный, hammangizga yakka-yakka holda. Sizning hammaniki bir xil emas. Shundan foydalanayotgan yuristlar, reyestringiz bormi? Ochib beraman deydi. Hech narsa yo'q. Patentingiz bormi hozir? Ochib beraman deydi. Hozir nimasi bormi? Ochib beraman deydi. Lotereya bu ham. Lotereyaga bittasiga aktyorlikka o'ynab bering desa, uydagilar qo'y so'yib o'tiradi. O bolam mashina yutdi deb. Unday emas azizlar. Ikkita o'zbek chiqib turib, menikini yechib ber desa ishonib ketish kerak emas. Sizniki идентичный, sizniki yakka holda. Hujjatlarni yig'ing, местный отдел ga boring, местный миграционный отдел ga boring, ular sizni tekshirib berdi. Ana госуслуга dan tekshirdingiz boshqa. Javobini berdimi, 1 yilga chiqib ketasan. 3 yil, 3 kunda chiqib ketdi dedimi? Chiqish kerak xolos. Siz qo'lingizda aniq hujjatingiz yo'q. Ya'ni o'tmishda qilgansiz, boyagi shusterlik qilgansiz. Bilasiz o'zingiz. O'zingizni aldamang endi. Chiqib ketish kerak. Hech kimga mana men yuristman deganga ham ishona ko'rmang. Chunki hammasi sizning karmaningizga qaraydi. O'zingiz bilasiz, musofirchilikda oson emas pul topish. Keyin 2 martalab qo'shiladi запрет deportingiz. Ular ham 1 oy, 2 oy, 3 oy vaqtlarda o'tib boshqa-boshqa qilib nima qiladi. Bu ochadigan narsalar, reyestr degan balo oddiy jinoyat bilan tushish yoki bo'lmasa ikkita shtraf bilan tushish, sudga borib sudlanishdan ko'ra qiyinroq. Sababi bunga tushsangiz sudyaga qaraysiz, живой odamga qaraysiz va sudya sizni kechirishi yoki ikkita shtraf bo'lsa, shtrafga aylantirishi mumkin выдворения ning o'rniga. Lekin reyestrga avtomatik tushdingizmi, nimangizdir bor. Tushunyapsizmi? Gapni qisqa qilamiz deymiz. Har doimgidek 15-20 minut o'tib ketadi. Mana shu jihatlarga qarang. Yana qolgan-qutgan narsalarga o'zingiz e'tibor bering va haqiqatdan hamma narsasi oxirgi 2 yil, 3 yilda joy-joyida, тютелька-тютелька joyiga bo'ladigan bo'lsa, unda borib o'zingiz миграционный отдел ga hujjatlaringizni topshirsangiz, уведомление hammangiz chekingizni olib qo'ygansiz-ku, nimangizni chiqaradi xolos. O'zlari chiqarib beradi. Faqat siz bilan bizdan bo'layotgan narsa diqqat bilan daqiq qarashimiz kerak hamma narsamizga, hujjatimizga. Azizlar, omon bo'lamiz.